Xitoy Uyg'urlarning kundalik turmushlarini nazorat qilishga boshladi. 29 dekabr Dunyo pochta gazeti xabaridan ma'lum bo'lishicha, Xitoy Sharqiy Turkistonliklar to'plashib o'ltiraqlashgan mahallalarni harbiy bazani qo'g'daganda qo'g'dayotganligi bildirildi. Yangi Orlan Loyola universitetining tarixshunos Ryan Tom Apandi Xitoyning Sharqiy Turkistonliklari qilayotgan muomalalarida Chaoshanning o'z xalqining ideya harakati, orzu istaklarini kontrol qilish qilmish, Janubiy Afrikadagi irqiy ayrimchilik jinoyatlari hamda aqliy iqtidorli texnikalar birlashtirilgan kontrol qilish holatlari mujassamlangan bo'lib, hargiz sal qarashga bo'lmaydigan bir ahvol degan. 39 Slovakiya parlament a'zosi Xitoyning insoniyatga qarshi jinoyatlarini to'xtatishga chaqirdi. 29 dekabr Dajian to'g'ri bergan xabardan ma'lum bo'lishicha, 39 Slovakiya parlament a'zosi Xitoy Shi Jinpingga ochiq xat yozgan. Ochiq xat yozishdagi maqsadi Xitoyni tanqid qilish bo'lmasdan, balki Xitoy Kompartiyasining insoniyatga qarshi jinoyatini, eng oddiysi Xitoyning ijtimoiy axloq qimmat qarashiga zid jinoyatini ayblash ekanligini bildirgan. Ochiq xatda yana Shi Jinpingni vijdon mahbuslarining ichki organlarini tijoratga aylantirish qilmish. Sharqiy Turkistonliklar Tibetlarni o'z ichiga olgan millatlarning diniy erkinligini cheklash qilmish. Kishilik huquq aktivlariga ziyonkashlik qilish qatorliq kishilik huquqni oyoq osti qilishni iborat jinoyatni darhol to'xtatishga chaqirgan. Ironda hukumatga qarshi namoyish bo'ldi. Yangi Aqit gazeti bergan xabardan ma'lum bo'lishicha, Ironning Mashhad, Kirmanshah shahrida turmush buyumlarining bahsi o'rlab ketganligiga qarshi o'tkazilgan namoyishlarga nurg'un kishi qatnashgan. Namoyishchilar Ironning tashqi siyosati, tuzumi va prezident Rohaniy hukumatiga qarshi na G'azza, na Livanga, jinim Ironga fido bo'lsin, yo'qolsin diktatorlik, yo'qolsin Rohaniy degan shiorlarni to'lg'an. Saqchilar namoyishlarga qattiq qo'lliq qilib, bostirishga uringan. Qohirada Chirkovga hujum qilish voqeasi yuz berdi. Turkiya Ovozi radiosi xabarida ma'lum bo'lishicha, Misr poytaxti Qohirada Chirkovga hujum qilish voqeasi yuz berib, 4 odam o'lgan, 5 saqchi yaralangan. Saqchilar voqea sodir qilguvchini naq maydonda etib etgan. Hujumga biror tashkilot ega bo'lganligini bildirmagan. Rossiya bilan Asad hokimiyati Suriyada nurg'un jonga zomin bo'ldi. Qrim agentligi xabaridan ma'lum bo'lishicha, o'qituvchilarning tizgini ostidagi Idlib viloyatining Janshayxun noyisi, Talmaniya va Pidama rayoni, Mushayrifa, Xon as-Subul, Darussalom, Marsurin, Sihyon va Umjalal yezilari bo'lib, nurg'un yer Rossiya bilan Asad kuchlarining bombardimon qilishiga uchrab, 22 odam hayotidan ayrilgan.